Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Mana bugun 6 yanvar 2026 yil. Xudo xohlasa, mana birinchi yilimizni birinchi traktorini mana sotishni boshladik. Xudo xohlasa, akamiz mana vodiydan kelibdilar. Aka, endi kanalimiz kuzatuvchilariga bir o'zingizni tanishtirib yuborasiz. Qaysi fermer, qayerdan Men keldingiz? Andijon viloyati, Baliqchi tumani, Baloxinja Urush fermer xo'jaligi rahbari Urush Hojiakbar bo'laman. Xudo xohlasa, shu TDG texnikaga ishqiboz bo'ldik. Alloh nasib qildi, bu yil, yangi yilda, 26-yilda shu texnikalar nasib qildi. Omadli kelgani bu rost bo'lsin, ishi hammamizga barakali bo'lsin, yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Shu kompaniya rahbarlariga rahmat, shu bizga sharoitlarni qilib berdi. Mana texnikamiz soz qildi. Xursandmiz shu bo'lgandan. Alloh rozi bo'lsin hammasidan. Sizlarga ham rahmat, bizni shu traktorimizni tanlaganinglar uchun. Baraka topinglar shu texnikadan. Xirmoninglarga baraka, yaxshi kunlarda ishlashinglar. Yana texnikalar kerak bo'lsa, murojaat Ilohim, qilasiz. Alloh hammamizga barakatli, xayrli bo'lsin. Alloh aytganingiz kelsin.